Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi yana bir ijodimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bitta ko'rib baho berib qo'ysizlar. Xo'sh, do'stlar. Sariqqa qizil aralashma qildik. Birinchisiga, do'stlar, рабочий stol qilib berdik. Har doimgidek 16 talik tandirimiz, 60 taligimiz, 22 talik oila uchun. Hop. Xo'sh, rangiga e'tibor bermaysizlar. Travertindan lakini surkaganmiz. Silikonni o'shaning uchun qurigani, ola ko'lamda qurigani hisobiga shunaqa chiqyapti. Har doimgidek, do'stlar, sinov jarayonlari. Qani, Jamshidjon, keyinchi bitta sinab yuboramiz. Yo'q, bor. O'chir. Jamshidjon har doimgidek ijodda. Bo'ldi, bunday tort axiri. O'chir. Oyog'ing. Bo'ldi. Tortishlari shamoliga qaramay, tashqari shamollik. Shu dahshat. Ozgina o'tinga dashi. Bo'pti. Xo'sh, do'stlar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, albatta nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Shuni o'ta go'zal holatda. Bu ijodimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Dala mahalla shaharchasida bo'ldi. Shunday o'ta go'zal. Abjir ixchamgina. E'tiborlaring uchun rahmat.